oq <imimdabla> dog'lar bilan aziyat chekayotgan akalarimiz opalarimiz uchun mana bunaqangi pigmentli mahsulotlar oq dog'i именно vitiligo turiga qarshi bularda bir kurs леченияs uchta tabletka bitta mazi bo'ladi sof savdo internet magaziniga murojaat qiling bizning ofis magazinlarimizga metro avtозvoдky uchinchi выходdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi обувной центрga kirishingiz mumkin обубной senter ichiga kirishinglar -e bilan o'ng tarafda abu sahida yozib qo'yilgan shuni ichiga kirasizlar assalomu alaykum g'arb isroilning g'azodagi vaxshiyliklariga ko'z yummoqda turkiya tib rahbari xoqon fidan sionistlarning g'azodagi vahshiyliklari qarshisida isroilning homiysi bo'lgan g'arb davlatlari to'liq sukut saqlayotganini aytib o'tdi vazir bu haqda aqsh davlat kotibi elmiddin kanavich bilan o'tkazgan qo'shma matbuot anjumanida so'z ochgan u isroilning g'azo sektoridagi tinch aholiga qarshi hujumlarning oldini olish va zudlik bilan o't ochishni to'xtatish talabini qo'yish zarurligi haqida gapirdi isroilning g'azodagi qonunbuzarligi qarshisida jim turish dunyodagi boshqa qonunbuzarliklarga yashil chiroq yoqish bilan barobardir biz g'azo sektoridagi nishonga olingan shifoxona va maktablarning bombardimon qilinishi borasida jim turolmaymiz biz bu qirg'inni to'xtatish va baxshiylikka chek qo'yish uchun qattiq harakat qilyapmiz isroilnin hujumlari zudlik bilan to'xtatilishi va ikki davlat kelishuvi imkon qadar tezroq amalga oshirilishi kerak deydi xoqon fidan